はい,い、ね。いいね kori media yana bitta mavzu muhtaram azizlar gapirmasak bo'lmaydi aytmasangiz ichingiz yonadigan kuyadigan bir ahvol bo'lib ketdi hozir mana umra masalasi bo'yicha yana to'xtalishga majburmiz bir jumada ham ba'zi bir holatlarni achinib gapirgan edik endi yana gapirishga majburmiz undan battarroq bo'lib ketdi u haligi telefonlarni ishlatish boshqa deb gapirdik suratga tushish muhtaram azizlar hamma hamma ko'rdi shekilli h bu yaqin bir o'n o'n besh kunda atrofida tarqagan videoni ayni hajga borganlar umraga borganlar xotinlar astagfirulloh jiddaga borib jiddada qizil dengizda kemaga minib kemani ustida ashulani qo'yib olib shushta cholib o'yinga tushyapti astag'firulloh juda ko'p odam ko'rdi buni yani endi men buyetda bu gapirmasam bo'lmaydida uyatda juda nomus nima deb baholash mumkin o'ylab ko'ring hajga borgan bo'lsa ustida kiyim bilan ustida bejigi bilan yana kiyimi bilan o'tirib olib kemani ustida nimadandir muzikani qo'yib olib o'yinga tushyapti husga cholyapti irg'ib bittasi sonigacha oyog'ini ko'tarib olib xotin kishi bilagini oyog'ini ochib olib suvga tiqib o'ynab ketyapti astag'firulloh bu nima degan ma'no bu nima deb tushunsa bo'ladi u emasmi nomus oriyat emasmi bu endi nomini batta adresini aytmaymizu lekin ayni aravonli xotinlar bizni aravonli xotinlar qorasuvli xotinlar bilan birga qorasuvli hojibosh bilan birga borgan jamoa yarmi aravonli xotinlar yarmi qorasuvli xotinlar bir kemada yetti sakkizta xotin o'tirib olib yana videoga tortib dunyoga tarqatyapti astag'firulloh uyat bu jinoyat desa ham bo'ladi buni nima uchun u yerda ularni kamzillarida qirg'iziston degan yozuv bor birov tanimay qolsa mayli edi anasha yerdagilarda arablar o'sha yerdagi odamlar tanimay qolsa mayli edi qirg'izistonni ahvolini qarang degan gap bo'lmaydimi qirg'izistonni sha'niga emasmi bu bir qarab qo'yish kerak uyat emasmi u narsa qayeqqa qarayapmiz -ka -ka biz erkaklar xotinlar ana shu yerda bitta erkak o'tiribdi tanimadim uzoqdan yaxshi taniy olmadim bu mumkin arvonli emasuu erkak soqolli mana shu jag'iga tushadigan kimniga yaqinlashib qolgan soqolli bir uzoqdan tushib qolibdi kemada o'tiribdi tomosha qilib xotinlarni u xotinlar o'yinga tushyapti to'yda o'yinga tushgandek tushyapti bu mana shu xotinlarni mahramsiz erkak bilan mahramsiz bormasin safarga deganni bitta ma'nosi shu agar erkagi bo'lsa o'sha yerda erkak aytardi ahmoq te o'tir derdida ana shu nomahram borgan ayollar o'shalar aksari eri yo'q yo bir mahrami yo'q ayollar agar mahrami bo'lganda yonida o'sha şey aylantirish yo'lsa aylantirardida juda ahvolimiz buzilib ketdi bu hajni mazasi qolmay ketdi rasvo qilib yubordik obro'yini to'kib tashladik nima nima bu yengilmi puli arzonmi nima shu nima bo'lsa ketdi hamma bo'lsa hamma ketyapti bir tomoni xursand bo'lasiz bir tomoni achinib xafa bo'lasiz bolas, yig'lagisi keladi uyatemasmi ehromda turib anshu yerga borib kiyimda hozir Ka'bani ziyorat qilib chiqib buyoqqa kelganini gapirib yuribmiz ana shu yerda rasvo bo'lyapti kabani ko'rganda musulmon odam olmay yig'lash kerak kabani ko'rganda kabani ko'rib olib suratga olib tavofini ko'rib olib bitta xotin o'zini videoga olib yig'layapti nima yig'i u qo'lida nima bu, bu yig'layotgan odam yuragi unaqa narsalar sig'maydi haqiqiy yig'i bo'lsa uni o'zini telefonga yig'laganini telefonga olib tarqatish yurakka sig'adimi yig'i qatdan chiqadi u. hayronman bu yurakdan boshqa yerdan ham chiqar ekanda u yurakdan chiqqan yig'i bo'lsa u o'zini telefonga olish ko'ngliga sig'adimi judayam <laughs> bir ochiqcha yo'ldan chiqib ketdik muhtaram azizlar ko'ring bierkaklar qarab qo'yinglar axir shunday bir ishlarga bir jaloliddin romiy aytgan ekanlar sen agar pulingni qayerdan kelayotganini bilmoqchi bo'lsang qayerga sarflayotganingga qara degan ekanlarda men nima uchun aytyapman buni o'sha hajga ketayotganlar o'ylayaptida biz mana toza pul topgan ekanmiz toza yo'llarga sarf bo'lyapti umraga sarf bo'lyapti hajga sarf bo'lyapti deyapti yoki borib o'yinga tushgani u bir tiyin emasmi uni hajga borgani shunga yuragiga sig'ib o'yinga tushgani o'shanaqa qiliqlarni qilgani bu buyodasal o'sha bilib qoyaversin o'sha odamlar nima qanaqa pulga bordi hammasi ibodatga ibodatni atrofidagi hamma narsa bog'liq ijobatiga ollohga yetib borish bormasligiga bog'liq bu nomini <Namanı> paydo qilib qo'ysa ham suratini qilib qo'ysa ham bo'ldi emas hushyor bo'lish kerak sizni pulingizga bog'liq qayerdan topdingiz nima niyatda ketyapsiz hoji aytdi ba'zi bor ekan o'sha hoji bittalari aytyapti odamlar deydi e, biz qachon nima edi boramiz o'ynagani boramiz sayohatga boramiz nimaga olib bormayapsizlar biz qachon ravzaga kiramiz qachon tavof qilamiz umramizni qachon ko'paytiraamiz yana yo'l topib bering biz hozir qiyinroq bo'lib qolmaganmi ravzaga kirish mashaqqat tavof qilish mashaqqat o'ziga yarasha qoidalar cheklovlar bor ana shularni ko'paytiraylik bizga ko'proq tavof qilishga yo'l ochib bering hojibosh baş, hojiboshi yoyiki bir e, nimani ibodatlarni ravzaga kirishga yo'l ochib bering deyish yo'q deyapti qachon biz o'ynagani boramiz haligi suratda ko'rgan joylarga biz qachon boramiz jiddiga qachon boramiz qachon palo sayrga boramiz shu deyapti odamlarni g'ami shu deydi nimaga bizni olib bormayapsizlar bu kaba haqida ravza haqida madinai munavvara haqida u yerdagi ibodatlarni darajasi haqida gap yo'q deydi odamlarni o'yi fikri shu deyapti hammani talabi shu hojiboshlarni tanlashda ham palonchi yaxshi olib boryapti pisonchi yaxshi ekan deyishda nimaga yaxshi ekan deb so'rab ko'ringda hammasi sayohatda gapiradi maqtayotganda falon hojiboshni yaxshi maqtadi kim nimaga yaxshi u desangiz u odam deydi palon yerga sayohatga olib boradi deydi falon palon joylarga olib boradi yoo'zi o'n besh kunga borsangiz besh kun madina o'n kun to'qqiz kun u yoqda makkada bo'lsangiz shu zo'rg'a shuncha pulni sarflab boryapsiz <coughs> axir yuz ming rakat bir rakat namoziz yuz ming rakatga ke barobar keladigan joyni tashlab sayr qilgani dengizga o'ynagani borib nima foyda sizga undan ko'ra boshqa yoyqqa boravering boshqa yoqqa sayr hajrat sayr qilgani o'ynagani bormaysizmi sal haligi ibodatni sha'niga dog' tushirmagan bo'lardiniz hozir islomni sha'niga hajni saniga dog' tushiryapsiz kasofat desa ham bo'ladi buni kasofati urib qolmasin ertaga o'sha odamlarni kasofatidan yo'llar bekilib to'xtab qolmasin bu kasalliklar bekorga kelmaydi bizni gunohlarimiz sababidan keladi o'sha kasallik sababidan yo'llar to'sildi umra to'sildi haj to'sildi mana haj yo'q necha ikki uch yildan beri bu sababini kasallik deyapmiz kasallikni sababi nima kasallikni sababi bizni kasofatimiz o'sha şey no, yerga borib olib yomon niyatlarda borib hamma yoqda alg'ov dalg'ov qilib buzib rasul razratni balo qilib kelganligimiz kasofatidan kasal kasallik sababidan haj yo'q ana shunga kim sababchi bo'layotgan bo'lsa bilib qo'ysin juda katta gunohkor bo'ladi <coughs>